bozor senyaptimi yo? Bugun dam olishdan bozorchilar. Bizda arzonlashtirilgan ekan. Parfumeriyalar, qaranglar. Pamperslaring nech pul arzon deb yozib qo'yilgan. Bu pamperslarni 55 ming sotamiz. 55 ming. Hop. Instagramdan kelsa nima qilib berasiz? Instagramdan siz bilan mani profilimga a'zo bo'lib kelganlarga 10% skidkadan 10% skidkadan. Hamma razmeridan bor. Mana bavilar nech pul trend o'lyapkan. Qiramingmi bu? Bunga 10% skidka qilib beraverasiz. Albatta Instagramga подписка bo'lib kelganlarga 10% skidka qilib beramiz. Hamma yoqqa 10% skidka qilib beraverasiz. Ba'zi Mani profilimga a'zo bo'lib kelganlarga 10% skidka. Hamma mahsulotlarimiz va qizlarimizga yuzlariga moslab dekorativniy makiyaj, uxudviy Gapiravering. Ha bo'ldi, gapir kesib olib tashlayman. uxudviy naborlarimizni yuzlariga tushadigan qilib tanlab beraman. Bu atirlar ham sizniki hammasi bular. Hammasi. Bu diqqat tarafsi. Bu taraf. Bu tomon ham, ha. Bu taraf emas. Bu taraf ham opamiz kelgan qaranglar. Assortiment zo'r ekan, bemalol kelaverasizlar. Bu shuncha narsani qatdan topgansiz. Bu atirlarimiz qattiq endi. Atirlarimizda mana kichkina atirlarimiz bor. Probni 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Undan tashqari 60 ming so'mlik sotayotgan atirlarimizni Instagram profilingizga menga a'zo bo'lib kelganlarga 35 mingdan qilib beramiz. 35 mingdan qilib beraverasiz. Manzil mana choy kuydi, ro'parasidan kirganda, Farg'ona pitadan kirganda shu opamiz do'konlariga profilingizni aytmayotgan qilib opa, bemalol kelaveradi. Ya'ni soch qoraytiradigan o'smami nimadir bor ekan, o'shandan ham bormi? Bor. Qani? Soch qoraytiradigan o'sma so'mlarimiz originali bor mana. Original bu. Buni nech pulga berasiz? Bularni 18 ming qilib beramiz. 18 ming foydasi bo'ladi. Juda ham zo'r foydasi. Ko'pchilik ishlatyapti, bilib. Instagramdan kelsa-chi? Xo'p, 16 ming qilib beramiz Instagram podpischilarga. Bo'ldi. Kelaverasizlar. Shu opamiz profildan ulab qo'yaman. Bemalol kelaverasizlar. Kaminat bozor haqida, boshqa bozorlar haqida ko'proq ma'lumot olish uchun bizni profilimizga obuna bo'ling. Rahmat.